Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, hamshaharlar, bizni kuzatib boruvchi aka ukalar, ofislarda o'tirib ishlovchi, fura minuvchi, taksi shofyor aka ukalar. Hozirgina bitta reklamaga ko'zim tushib qoldi. Endi kimligini aytmayman. Reklama qilgan odamni avto egardi narxini 700 ming so'm, aksiyada 350 ming so'm deb qo'yibdi. Aslida avto egardi narxi 4 burchaga 250 ming so'm. O'rtasida avto egari bor. Mana shu avto egarimizning narxi 250 ming so'm. E'tibor berib qarasam, razmerlariga razmeri bundan ancha kichkina, mashinchacha kichkinagina qilib tayyorlab turib 350 ming so'm qilib qo'yibdi. Ya'ni yozib qo'yibdi 700 ming so'm, aksiyaga 350 ming so'mdan deb. O'zi aslida mana 250 ming so'm bunisi, 300 ming so'm avvalnisi, yumaloq sifati. Nimaga 300 ming so'm? To'r burchagiga qaraganda bunga jicha ko'proq material ketadi, imo yumaloqligini hisobiga jicha rasxati ko'proqligi uchun 300 ming so'm narx qo'yib qo'yganmiz. Bunisi 250 ming so'm. Bunisi 300 ming so'm. Kapalarli avto egalarimiz xudo xohlasa bular 220 ming so'mdan zamshiviy kojaga tayyorlanadi. Turetskiy zamshiviy kojani, terini, haqiqiy teriga tayyorlanadi. Juda foydali. Prostatit, adenoma, gemoroy kasalligingiz bo'lsa, boshlanayotgan bo'lsa, chalinish arafasida bo'lsa yo'qotadi bu avto egalarimiz. Erkaklik quvvatini ko'taradi. Prostata tezini massaj qilgan hisobiga prostatani devorlarida, tomirlarni, kanallarni devorlarida to'planib qolgan xilqatlarni massaj hisobiga qimirlab, ashy mashinada yursangiz, ofisda o'tirganda inson qatib o'tirmaydi, u yoq bu yoqqa qarab qimirlagan hisobiga massaj qiladida, shu jinsiy yo'ldagi tiqilmalarni hammasini qimirlash hisobiga eritib tushirib yuboradi. Prostatangizni massaj qiladi, insonni prostatiti sog'lom bo'lsa-ki, hech qanday dardga chalinmasdan sog'-salomat yuradi. Bemalol telefon qilib buyurtma qilsanglar bo'laradi. Mana avto egalarimiz tayyor qilib, chiroy qilib tayyorlab beramiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.